Endi mana shu yerda yonbosh yotib ko'ramiz. Darvoz oyoqqa turib qolasiz. Oyoqqa turib qoladi deb aytib qo'ydim. Hushyor bo'ling endi. Voy! Qo'shilma, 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 to'xtatib. Mana. Respublika chempioni Sherdobek tomosha ko'rsatdi. Bir qiyqiriq qarshi ham bo'lsin. Hey! Yeah! Qarang, bir qo'lda 50 kilo. Qani? Ey, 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 o'zini tinglama. Kichkina barmog'ini ko'tarib oldi. Kichkina barmog'ida 50 kilo. Qarang, yana bir qo'lda yana bir tosh. Oyog'ini betida yana bir tosh. Bravo, bravo. Hey, hey, azizlar, hadi tosh ko'tarmasin, odam ko'tarsin. Bitta. Uchta. To'rtta. Beshta. Toshlar. Hey! Qani polvon? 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 Ha? E? Ha, olding. Ha, yashasın! Qarang, hey, endi Asma, atrofdan ko'pchilik so'rayapti. Boshqa qo'ymadilar endi. Halol bo'lsin, Rostdan insonlar. Barakalloh, hey, yashasin, hey, qalsin bo'lsin. Barakalloh, Sherdorga. Yashasizlar. Hey, Qadimiy Sherdorga. Bordi ustiga chiqib oldik. Endi halol bo'lsin. O'zingizga hushyor bo'lsin. 12 metr baland. Ammo qardiya oxiriga borib borib tugabdi. Arziydi, arziydimi, arziydi! Hey, Sherdobek! Bolalar bilan tanishib oldingiz. Endi hushyorroq bo'lasiz. Havoyingizni omonlashtiraman. Hayvonlar ochiling. Hushyor bo'ling o'zingizga. Hey, qo'ldagi langar bilan torni o'rtasiga kelasiz. Langar bilan boraman. Tor ustida chalqancha yotib o'ynang, ko'ringlar. Harakatda! Hushyor bo'ling! yotsa bo'ladi. Ana hushyor. Ey, bir qiyin qarshi. Mehnatini rohat o'ylama. Qachon shundoq ustida olti to'ng'ala oshib o'ynagan bo'lsa, endi katta dog'da oldiga to'ng'ala. Ey Allohim, endi o'yinlaringizni tenglashtiraman. Sindoqda bitta oshdik. Katta dog'da ikki marta oshib beradi. Ey, hali O'zbekiston Respublikasi bo'yicha hech qaysi tomon bajarmagan tomoshani ko'rdinglar. Mana o'z rekord g'olibi. Sizga bir tomoshalarni ko'rsatyapti. E'tibor bering. Yaxshi ko'z, yaxshi nazar bilan, albatta, ovozi bilan qarshi bilan. Ayolni bir joyga qo'yib. Alloh esdan chiqarmasin. Bravo. Barakalloh. Yashasın. Birodarlar, bitta emas, ikki marta bo'lmaydi. Haqli. Bitta ovoz bilan qarshi bo'lsa. Yaxshilik jannatdir. Alaykum. Shoshilmayapti. Yashasın, yashasın! Darvozada tomoshalar. Mashina bilan tomosha bo'ladi deb aytib qo'ydi. Mashinaga navbat beraylik, sekin pastga tushib kelavering darvoza. Tog' san'ati. Bu tog' san'ati qo'ygan Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning kuyovlari Ali Piri Alidan meros.